Assalomu alaykum, hurmatli magistrantlar. Sizler bilan birgalikda maktabgacha pedagogik akmiologiya fani bo'yicha navbatdagi onlayn mashg'ulotimizni boshlaymiz. Bugungi mavzumiz pedagogik akmiologiyaning rivojlanish bosqichlari deb nomlanadi. Mashg'ulotni pedagogika fanlari doktori professor Bekzod Xatshayev olib boradi. Rejamizda quyidagi masalalar mavjud. 1. Pedagogik akmiologiyaning rivojlanish bosqichida psixologiyaning o'rni. 2. Akmiologiyaning mustaqil fan sifatida asoslovchi dalillar. 3. Insonning shaxs sifatida mukammallikka erishish fenomeni va 4. Shaxs individualligi kasbiy mahorat asosi sifatida masalalarni ko'rib chiqamiz. Bugungi mavzumiz uchun tayanch so'z va iboralar sifatida rivojlanish, yosh davrlari, shaxsning mukammallashuvi, motivatsiya, subyekt va obyekt, shaxs individualligi, kasbiy mahorat hamda kasbiy individuallik kabilarni tahliliga e'tibor qaratamiz. Bizga ma'lumki, akmiologiya tom ma'noda inson va jamoalarning o'z taraqqiyotida yuksak darajaga erishishni o'rganuvchi fanlar majmuasidir. Boshqacha aytganda, u ko'plab fanlar bilan integrativ uyg'unlikka ega. Ana shunday fanlar orasida psixologiya fani aynan 1. mashg'ulotimizda ta'kidlab o'tganimizdek, akmiologiya fanining paydo bo'lishi va rivojlanishining asos bo'lib xizmat qilganligi uchun ham akmiologiya fanida psixologiyaning o'rnini alohida tushuntirib o'tish maqsadga muvofiq. Siz bakalavriat ta'lim bosqichida umumiy psixologiya, bolalar psixologiyasi, yosh davrlar psixologiyasi bilan bog'liq materiallarni o'rganib chiqqansiz va bilish jarayonlari, temperament yoki bo'lmasa tafakkur kreativlik va hokazolar haqidagi ma'lumotga egasiz yoki bolalar psixologiyasidan maktabgacha ta'lim yoshidagi bolalarning rivojlanish psixologiyasi bilan yaqindan tanishsiz. Albatta, maktabgacha ta'lim yoshida boladagi tashqi olam haqidagi dastlabki tasavvurlar keyinchalik ular uchun hayot uchun zarur ko'nikmalarning shakllanishiga, boshqacha aytganda bolaning shaxs sifatida ijtimoiylashuvi uchun poydevor vazifasini bajaradi. Bolaning voyaga yetishi undagi albatta faollik bilan bog'liq. Bilish faolligi bilan bog'liq. Bilishga qiziqishi bilan bog'liq. Bolaning jismoniy rivojlanishi bilan bog'liq va bolada yuqorida aytib o'tganimizdek individuallik fenomenining namoyon bo'lishi bilan ham bevosita bog'liqdir. Ana shu nuqtai nazaridan psixologiya fanining nisbatan keng o'rganilayotgan va dolzarb yo'nalishlaridan biri sifatida yosh davrlari psixologiyasiga alohida e'tibor qaratamiz. Albatta, yosh davrlar psixologiyasi o'sha chaqaloqlik davridan boshlab to keksalik davrigacha bo'lgan davrni belgilab beradi va har bir davr uchun ulg'ayish uchun, komillikka erishish uchun, o'zining yosh davri uchun faoliyat cho'qqisiga erishish uchun ma'lum bir psixologik yo'nalganliklarni, orientatsiyalarga egaligini belgilab beradi. Shu nuqtai nazardan aytish mumkinki, aynan akmiologiya psixologiyaning bolalar psixologiyasi sohasi bilan pedagogik akmiologiya, maktab ish pedagogik akmiologiyasi 1. navbatda bolalar psixologiyasi, 2. navbatda akmiologiyaning o'zi va shu bilan birgalikda oilaning va yaqin kattalarning, ayniqsa oiladagi keksa avlod vakillarining maktabgacha ta'lim yoshidagi bola shaxsiyatiga ta'sirini nuqtai nazaridan gerontopsixologiya va gerontopedagogikaning imkoniyatlarini taqozo etadi. Demak, gerontopsixologiya kattalar haqidagi, kattalar psixologiyasi haqidagi fan. Gerontopedagogika kattalarning aytaylik ta'limiy, o'sha kattalarning ijtimoiy ma'naviy muhitdagi o'rnini, ularning ijtimoiylashuvini o'rganadigan pedagogikani alohida sohasi. Akmiologiyani mustaqil fan sifatida fan ekanligini asoslovchi qator dalillarni keltirib o'tish mumkin bo'ladi. 1. navbatdan har bir yosh davri uchun jismonan quvvatga ega bo'lish muhim. Bu maktabgacha yosh davri uchun ham zarur. 2. Har bir yosh davri uchun ijtimoiy faollik talab qilinadi. Maktabgacha yosh davrida ham bolada ijtimoiy tasavvurlarni, ijtimoiy ongni shakllanishi unda ijtimoiy faollikni yuzaga keltiradi. Unda liderlikka intilishni paydo qiladi. Unda o'zini o'zi 1. mashg'ulotimizda aytgandek namoyon etishga, o'zining shu muhitdagi o'rnini tasdiqlashga intilishni hosil qiladi. Albatta, yana bir asos sifatida
bola huquqlarining himoya qilinishi ham akmiyalagik nuqtai nazardan aynan maktabgacha yosh davri uchun ham taalluqli hisoblanadi. Shuningdek, oilaning ta'sirini aytib o'tish mumkin. Va aynan maktabgacha yosh davrida bolaning rivojlanishi o'sha aql ota-onaga ko'p jihatdan bog'liq va ularning pedagogik madaniyati bugungi kun nuqtai nazaridan aytganda virtual pedagogik madaniyati bilan ham bog'liq ekanligini ta'kidlab o'tish lozim. Albatta, akmiologiya shaxs kamoloti haqidagi fan ekan. Psixologiyadagi albatta bu yerda individ, shaxs, subyekt tushunchalariga ham e'tibor qaratishimiz kerak bo'ladi. Siz yaxshi bilasiz, individuum degani alohidalik, yakkalik degan ma'nolarni anglatadi. Har bir yosh davri uchun bola, jumladan maktabgacha yosh davriga ham har bir bola individuallikka ega. Har maktabgacha yosh davridagi har bir bola alohida fenomen. U noyob hodisa deb qaralishi kerak. Uning xarakteri, qiziqishlari, intilishlari, tabiiy layoqatlari bola rivojlanishi uchun asos bo'lib xizmat qilishi kerak. Demak, insonning individ sifatida mukammallikka o'z yosh davri bilan erishish borishini ta'minlash akmiologiyaning alohida bir vazifasi sifatida qaraladi. Bu joyda jismoniy va genetik layoqatlarning yuzaga chiqarilishi, organizmning turli a'zolari o'rtasida maqbul o'zaro munosabatlarning shakllanishi, valiologik aytaylik nuqtai nazarlarni salomatlik sohasidagi yetuklashib borishini, hatto maktabgacha yosh davridan bolada o'z sog'ligi haqida qayg'urish hissini hosil qilish lozimligi bu insonning individ sifatida mukammallikka erishishini belgilab beradi. Shaxs sifatida mukammallikka erishish esa albatta komillik tushunchasi bilan bog'liq ravishda, demak, shaxsni ruhiy quvvatlari, uning layoqatlari, uning qobiliyatlarini biologik omillarni, ijtimoiy omillarni, psixologik pedagogik omillarni hisobga olgan holda tabiiy rivojlanishiga imkoniyat yaratishni taqozo etadi. Subyekt sifatida mukammallashish, maktabgacha ta'lim yoshidagi bolada birinchi navbatda affiliativ motiv, ya'ni muloqotbandlik motivi sifatida muloqot faoliyat subyekti bo'lish huquqiga egaligini, bilish jarayoni subyekti ekanligini hamda mehnat faoliyati subyekti sifatida namoyon bo'lishini taqozo etadi. Biz demak, mana shu bolada 3 ta subyekt obyektini hosil qila olishimiz kerak. Muloqot faoliyati, bilish jarayoni hamda mehnat faoliyati. Albatta, maktabgacha ta'lim yoshida shaxsning individualligi haqida gapirganda uning biologik, ijtimoiy, psixologik va axloqiy darajalariga ham e'tibor qaratishimiz lozim bo'ladi. Maktabgacha ta'lim yoshidagi bolalar asosan axloqiy, estetik ideallar sifatida tarbiyachilarga e'tibor qaratishadi. Shu nuqtai nazaridan magistrantlarimiz bo'lajak maktab ta'lim tashkilotlari rahbari sifatida tarbiyachilarning kasbiy individualligini ham hisobga olishlari lozim bo'ladi. Bu ham akmiologiyaning bitta yo'nalishi hisoblanadi. Ya'ni kasbiy individuallik ham biologik, ijtimoiy, psixologik va ma'naviy jihatlarga ega ekanligini hisobga olishimiz kerak. Biologik asoslarni, ijtimoiy, psixologik asoslarni, ya'ni muloqotga moyilligi, mas'uliyat, xayrixohlik, talabchanlik, muvozanatlilik, prinsipiallik, o'zini nazorat qilish va boshqara olish kabilar aynan maktabgacha ta'lim tashkiloti tarbiyachisining kasbiy individualligi mezoni bo'lib xizmat qila oladi. Kasbiy nufuz, kasbiy qobiliyatlar, kasbiy tajriba, kasbiy bilim, kasbiy ko'nikma, kompetentlik, kasbiy madaniyat, kasbiy mentalitet kabi tushunchalar ham professional individuallikka tegishlidir. Shu joyida bugungi onlayn mashg'ulotimizni nihoyasiga yetkazib turamiz. Mashg'ulot yuzasidan nazorat savollari, topshiriqlar hamda adabiyotlar taqdimotda keltirilgan. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'ling.